Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Halima xonim xonadonida to'yi. Aniqrog'i, Halima xonimning opasi yoki singlisi qizini turmushga berdi. Bu haqda Halima xonim o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Show biznes vakillaridan ko'pchilik ushbu to'yga tashrif buyurgan. Shuningdek, O'zbekiston primadonnasi Yulduz Usmonova ham. Biz esa fotosuratlarni sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling.